Aka, tarvuz qancha? 200 ming, aka. 200 ming? Ha, 200 ming. Мороженое qancha? 100 ming. 100 ming? Ha, 100 ming. Yalagichmi? Ha? Ha, jo'rob qancha? 400 ming. Ha, bu aka meni kiyimimga qarab narxlarni qimmat aytyapti. Bu meni boyvachchaligimni bilib qoldi. Hozir men bunga ko'rsatib qo'yaman. Qani, bir akani sinab ko'ramiz. Rahmat. Aha, aka, sifatli popkorndan yeyapsizmi? Hozir bu trenddada hamma shundan yeyapti. Qancha ekan bu, aka? Bu mana qara, алкаш. Bor, xolos, sheringga berib yuboruvdi. Bor, ket.